300-400 dollarga Gentra olishni bugundan boshlab to'xtatinglar, chunki bizada 21 ming kilometr yurgan, краска si top toza Zeus Gentra boshlang'ich to'lov 100 dollar bilan, ГАИ, notarius, запрет to'lovi viloyat nomeringizni ham ichida qilib beraman. 11 ta viloyatdan kelsangiz, 100 dollar pul bilan hamma xarajat ichida Gentra haydab ketsangiz bo'ladi. Mana bunisini ham xuddi shunaqa pul bilan qilib beraman. Mana buni ham xuddi shunaqa pul bilan qilib beraman. Bizada unaqa qonab ketgan, cho'kkan, yongan mashinalar yo'q. Hammasi аккуратный, ideal holatdagi, краска si toza mashinalar. Endi eng muhim joyi, mana bu Elantra mashinasini 800 dollar bilan qo'yganman. Bugun kelsanglar, 400 dollar bilan chiqarib beraman, hamma xarajat ichida. Viloyatdan kelsangiz ham 400 bo'ladi. Ortiqcha to'lovlar qo'shilmaydi. 400 o'ziga haydab ketasiz. Qolganlari 100 dollardan. Bundan tashqari yana стоянка to'la mashina, bemalol yoqqanini kelib baraka qilib ketsanglar bo'ladi. Bir kunda ishinglarni bitirib berishga harakat qilamiz. Bular bo'yicha to'liq ma'lumotni Telegram kanalimizdan olsanglar bo'ladi. O'tib подписка bosib qo'ysanglar, har kuni 30 ta, 40 ta mashina tushadi. Shunda o'zingizlarga kerakli mashinani tanlab baraka qilib olsanglar bo'ladi. Shoshilinglar.